Kelin, yangi video qo'ydim, tez repost qilib yuboring. Telefonim. Bo'ldi, bo'ldi, ha, bo'ladi, oyijon. Oyijon, yangi video qo'ydim. Manga nima? New postanu. Охват im o'ladi. Mayli, o'zi chiqar. Haydang, haydang. Jonkalarim, toychoqlarim, oxirgi qo'ygan postimning kommentariy yozinglar, mana shu tillar o'ynab yuboramiz. Bosinglar. Oyijon, yaqinda olgan цепочка mni topolmayapman, qayerda? Men qayerda bilaman? Qidiring qani? Qayerga qo'ygan ekan mana? Stomatologmi bu? Barterga tilla tish qo'ydirmoqchi edik. Necha kishimiz? Faqat o'zim bir kishi. Ha. 36 ta jag' tish qo'yish kerakda. Kelin, bitta reklama olgandim, shunga tushib bering. Oyijon, mazam yo'q. Mazangiz yo'qmi? Kelin, Germaniyada ishlab chiqarilgan Suprayden Immuna haqida bilasizmi? Bilaman, oyijon, buni tarkibida vitamin D, C, sink bor, uch tomonlama himoya, organizm kurashuvchanligini oshiradi. Suv olib keling, ichib oling.